Bugun biz Jamol bilan yer qazish musobaqasini o'tkazamiz. Bu yerlar o'zgarib turadi har safar. Albatta, biz bu yerdan juda ham zo'r buyumlarni topib, ularni pullashimiz mumkin. Men seni fikringga qo'shilaman, Heki. O'zimni ham zo'r tarafim bor ekan. Senga ham taklif qilaman. Kel, birga bir o'ynaymiz. Ya'ni birga bir chiqamiz. Вообще tushunmadim, Jamol. Тупой misan? Ertalab ko'tingni yumayapsan shekilli. Ha, mayli, ничё. Magazinga kiraylikchi. Mana ko'rib turishingiz mumkin, bu yerda har xil bloklar evaziga bizda yaxshiroq o'zimizga kerakli instrumentlarni olishimiz mumkin. Jamol mana bunga tirmashyapti, buni olmoqchi shekilli. Oldingmi, блять? Qaydan olding? Menga ham berasan? Тупой man senga beradigan, блять. Birga bir o'ynayapmiz-ku. Do'stlar, hammaga salom. Sizlar bilan men Hacker va Jamol bilan biz manaqa birga bir chiqish musobaqasini o'ynayapmiz, menimcha. Men o'zimga oddiygina кирка olaman. Jamol qaydan oldi bilmadim вообще. U тупой bo'lganmi? Ha, mayli. Jamol qurilishni o'zi boshlabdi. Biz esa maydonimizni yaxshilashimiz kerak. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda maydonda juda ham ko'p narsalar bor. Lekin u juda ham sindirish qiyin ekan. Qaranglar bolalar, men bunchalik ezilib ketaman deb o'ylamagandim. Ha, mayli, buni sizlarga ozgina tezlashtirib yuboraman. Yo'q, umuman tezlashtirish yo'q. Shunchaki men toshlardan ko'ylab turib, ozgina o'zimni mukammalroq toshlidan кирка solmoqchiman bolalar. Keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi hali. Qishloqda oldim, lekin mana endi normalroq ko'ylasak ham bo'laveradi. Balkim anchagina tezlashar. Wow, Jamolni qaranglar, o'zi temirdan kuchayish boshlabdi-ku Jamol a. Maydonni kuchaytirib tashlabdi-da, o'sha menda ham oddiy кирка bo'lgan. Jamol bu? What the heck? Salom. Men senga yangi bo'lmoqchiman. Meni ismim Tilla qazuvchi. Men hammani oldiga kelib rahmat aytib ketaman. Sizga ham rahmat. Тупой misan? Nimaga rahmat aytyapsan? Ha, aytgandek, agar meni qattiqroq urib tomog'imdan chiqara olsangiz bitta narsani, sizga $1000 beraman, to'g'risiga. Rostdan $1000mi? Lekin menga $1000 kerak emas. Mana shu apparatni menga berasan, bo'lmasam o'ldiraman. Hali odam aldab turib o'zim u narsasini olib qo'ydim va Jamolni uchirib yubordim. Tomog'idagi narsani chiqarib yubormadim hali odam demoqchiman. Jamol anqayib tushdi. Keyin u Jamol ozgina qotib qoldi. Ko'tdan ochilib qoldi afsuski. Qaranglar. Endi esa men yangi кирка sotib olaman. 30 ta bo'libdi. Qara, 31 ta ketibdi ortiqchasi bilan. Va menda кирка bor. Ana nihoyat endi qiz qattiqroq qazsak bo'ladi demoqchiman. Jamol ishqilib uyg'onar. Kunda o'lib qolmasin ish qilib. Va bu juda ham yaxshi ko'ylar ekan u. Ha, yaxshi ko'ylar ekan anchagina. Menga yoqyapti. Xo'sh, yaxshi va mana what? Nima? Tilla tangalar? Ha, ularni olamiz. Xo'sh, bu qaranglar tilla tangalarni dahshatligini. Menga yoqdi, ha mayli, bu yerdan tilla tangalar topib oldik. Tilla tangalardan balki magazindan nimadir topsak bo'lardik. Hali Jamol uyg'onmabdi. Ha mayli, menga ozgina bo'lsa ham yordam bera oladi. Житель buncha ko'p pul ko'tarib olgansan. Bu pul emas, bu shunchaki taxlanganlar. Ha, yo'g'i. Ha mayli. Mana ekan sizga bir ikkita narsalardan beraman. Xo'sh, nima bu? Pulmi? What the? Ha, siz eng qadrli anaqani topdingiz. Tillali anaqalarni topdingiz. What the hell? Nima deyapsan? O, men endi o'zim anaqamni oltin tillaga o'zgarib oldim. O, men ham uyg'ondim. Ay, kutib bilan qattiq tushdimda. Ha mayli, ничё. Tezroq o'ylash kerak. What the? Salom. Yaxshimisiz? Meni ismim Tilla Tangichi. What the? Nima deyapsan? Mazgini tarib yubording, tezroq gapirmaysanmi? Bo'ldi, qizishmang. Endi gapiraman. Xullas, qonimdan narsani chiqarib yuborsangiz $1000 naqd. Voy, nima deyapsan? Mana, xaritani topib yursanmi? Yo, menga qonimdan narsani chiqarib yuboring deyapman. Pul kerakmi, gadoymisan deyapman. Yo, mana tugmani bosing hammasi yaxshi bo'lib ketadi. What the? Nima deyapsan? Bo'pti, bosaman, nima deysan? What? Mana uni qaranglar, tillalarni ko'ylashim. What? Bedrock. Buni axir sindirib bo'lmaydi-ku. Nima qilib qo'ydi? Seni anaqang 5 minutga anaqa qilib qoldi. What the hell? Jamol. Ha, o'xshadi. What the? Jamolga nima bo'ldi bir? Jamol qildi hammasini bilik. Critical ekan-ku do'stlar. Nima bo'lganini kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ha mayli. Ничё. What the? Tilla tangachimanman, tilla tangachi. Sizga yordamim kerak bo'ladimi? Kresloga o'xshagan hozir anavi Jamol bilan gaplashib turgandek. Yo'q. Men doim tirjayib turaveraman. Ozgina tillangizdan bersangiz sizga ham yordam beraman. Ha, tillangiz seni bor-ku. Ha, mayli. Ke, yordam bersin, mana shu bir bizga yordam bersin, yordam bersin endi bolalar. Nima ham qilardi? O'tirib turari uchun nimadir qilib berar. Ha, o'tiribsanmi? Kresikalarga o'xshab bedrockda. Jamol, meni insulting qo'ysamsan, manaqa kelyapti, kresiga o'xshagan. Harom. 5 minut qisib turganimizdan keyin. Let's go, mana hayot ochildi. Endi mana qilib tillarni ko'ylasak bo'ladi. Bu safar Jamol ishqilib bunaqa qilmasmikin? U ham tillaga yetyapti, блять. Kresaga o'xshagan. Ha, mayli, ko'ylashib boshlaymiz. Tillalar juda ham ko'p ekanda, endi nima ham qilaylik. Haligi meni kresaga o'xshatib olib ketibdi-ku. O, bu safar tillani ham kanidan topdimi deymanda. Ё-моё, bularni bitta-bittalab sanash kerak. Вот ko'p ekan. Jamolni keyin bilsam, o'ziga ishchilar yollab. Kresaga o'xshagani. O'zi banan yeb o'tirarmish. Ay, kresaga o'xshagan o'ziga ishchilar yollab olganini qaranglar. Men esa bu yerda buldozerlar yordamida изумруд ko'ylab o'tirardim. Ha, man изумруд olib chiqqanimni videoga olmabman. Necho? Jamol, kresaga o'xshaganmisan? What the hell? Ishchilarning ko'pligidan qaranglar. Menga mana bunaqa bir tuxumdan bering. Nimaligini bilasizmi o'zi bu tuxumni? Manga aql o'rgatmasdan bersang bermaysanmi? What the hell? Pulini ham qo'yamiz. Anavilarni olasan. Ha, menda ham mana shunaqalardan bor. Ha, yaxshi, sizga ancha sifatliroq ekan. Hey, Jamol, bo'lmay qo'ygur. Mana nihoyat man nezritga yetib keldim, bolalar. Ey, Jamol ham o'zi изумруд kuchayib ketibdi. Masalan, nezrit masalan eng kuchlisida, bolalar, to'g'rimi? Shunaqa gaplar. Qo'limdagilarni ham oldim magazindan, bilgan bo'lsanglar. Yo, payqamadinglar ham, bolalar. Va blok lok what, tushunmayapman man. What the, kimsan san? Ishchimisan? Ha, san bilan bir xil ishlayman. Tezligim bir xil. O, what the hell? Muncha katta ko'ylaysan. Kuchliman-da sandan ham. What the yep. Yaxshi bo'ldilar, ey. Bu meni boy qildi har holda. Keyin Jamol kelib turib, bu joyni ko'rgandan keyin kallasi ag'anab, hushtak ketib qolay dedi. Voy, muncha kattaligini deb qolganday bo'ldi, lekin men o'xshatib bera olmayman. Jamolni o'zinglar eshitinglar. Huh, helikopter, helikopter. Oxiri Jamol bilan urushib ketdi helikopter qilavergandan keyin. Jamol, Jamol, Minecraft qahramon.